Alistan yar senga termular buldum nega birga bo'lishga haqqimiz yo'q nega yurak yonadi senigidan tanadi chin sevgimizga kim ham ishonadi alam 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 eh dilga soldi alam tanho sevganim sensan qoshi qalam eslat meni sen ham yig'la Bu dardimizga topa olmadik malham Yodimdan hech ketmas sening kulishlaring birga bo'lamiz deb orzu qilishlaring eslab yig'layman eh netay bilmayman sendan ayrilib bag'rimni tig'layman alam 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 eh dilga soldi alam tanho sevganim sensan qoshi qalam eslab meni sen ham yig'la Soldi,